السلام عليكم، السلام كسرت العرب ازديان يكلر برقة فيديو ابزور قدر ما احكي معنا على التليجرام كانال ده بتفصل تاشي امس كراتو الارمس هار حلو بولا رزون صدق تزيفي باحي الارمس كيل ده اتش كستان شلو هالي حالت ده اتش كست اتش ده هوب شنا قاقلاني مالارمس Naqa pishdir rozvi aglani macalarımız mana. Hop. Shunaqa aglani ma kratollarımız, shunaqa fitilnisi, santiveriyalarımız. Hop. Shunaqa egzotikalar keldi. Sindap suslar mana bunaqa osilgan bo'ladi. Osmagul barlari katta-katta shunaqa kumush suvon bo'ladi. Shunaqa hoyalarımız keldi. Shunaqa seri santiveriyalarimiz keldi. Kimga kerak bo'lsa 3 kusdan bular. Shunaqa aglanemalarimiz 3 kusdan boylari baland mana ichlari rosa to'lli. Shunaqa difimahiyalarimiz keldi. Arzon narxda bular 90 000, 85 000 shunaqa ripkalarimiz shunaqa keldi. Zenzilar, zamiya kulkaslar, shunaqa kamila ditkalari, pomidoriyalar. Shunaqa difimbahiyalarimiz bor. Shunaqa hoyalarimiz bor. Arzon narxlarda bular. Shunaqa serdichkali hoyalarimiz bor. Bular gul ochadi, gulini hidi juda shirin bo'ladi. Mana osmogulda. Hop, shunaqa santiveriyalarimiz ham keldi. Bu qimmat sortidan sotilgan edi. Hozir mana arzonroq narxda keldi. Shunaqa pomidoriyalarimiz. Pomidoriyalarimiz keldi. Mana katta narxda 100 ming so'mdan. Shunaqa santiveriyalarimiz, shunaqalar turlari keldi. 4tadan kustlar, 5tadan kustlari bor. Jasminchalarimiz keldi. Hidi rossi shirin. Bitta gulini hidi juda ham hali nimani tutatadi. Hidi rossi shirin. 35 ming so'mdan narxi bulardi. Hop. Turli xil gullardan bor. Hozircha yangi tovarlarimiz kelyapti, lekin oz miqdorda yana Xitoydan yangi gullar kelishini kutyapmiz. Telegram kanalimizga a'zo bo'lsalaring havasi narxi bilan tashab boriladi. Telefon nomerlarimiz 91 666 89 82. Barcha joyga dastlabki xizmatimiz mavjud. Yana aytib o'taman, 91 666 89 82. Telegramni yozsalaring kanalga qo'shib qo'yaman, linkini beraman. Sog' bo'linglar. Salomat.